Samarqand shahrida tashkil etilgan AKT haftaligi doirasida 2022-yilgi BMT elektron hukumat tadqiqoti natijalari va hududiy trendlar mavzusidagi xalqaro seminar tashkil etildi. Tadbirda Koreya, Estoniya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Armaniston, Ozarbayjon va Gruziya davlatlari, shuningdek xalqaro tashkilotlardan jami 40 ga yaqin xorijiy ishtirokchilar qatnashdi. Chet eldan bizning hamkasblarimiz ham kelishgan. Bu yilda 2020-yilga nisbatan O'zbekiston Respublikasida elektron hukumat reytingi Birlashgan Millatlar tashkilotining tahlili asosida juda katta yutuqqa ega bo'ldi desak bo'ladi. 20-yilga nisbatan 18 pog'ona o'sish bo'lgan. 87-chi o'rindan 69-chi o'rinni egallagan. Bugungi seminarimizning asosiy mazmun mohiyati ham nafaqat O'zbekiston Respublikasining yutug'i, balki qo'shni davlatlarimiz bo'lgan Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston davlatlarini ham bu reytingdagi o'rni, ular erishgan yutug'i, bu yo'nalishda nima ishlar amalga oshirilganligi va ushbu ishlarni O'zbekiston Respublikasi bilan farqlarini o'rganib chiqish, o'zaro tajriba almashinuviga bag'ishlangan desak, xato bo'lmaydi. Bir nechta ko'plab mamlakatlar bilan hamkorlik yuritilayotganiga qaramasdan, eng mana oxirgi paytlarda katta ishlar amalga oshirilyapti. Bu 2021-yildan beri Estoniya Respublikasi bilan, ya'ni albatta Janubiy Koreya va qo'shni davlatimiz Qozog'iston mamlakati ushbu asosiy 3ta bizani hamkor deb aytsak bo'ladi. Elektron hukumatni qurish, elektron davlat xizmatlarini aholi va tadbirkorlik subyektlariga taqdim etish yo'nalishida bizani ular bilan ishlash prinsipimizni juda ham bir-biriga mos ham o'xshab ketish jihatlari ko'pligi uchun ular bilan masalan ularda o'zi joriy qilingan qaysidir texnologik yechimlarni bizaga olib, o'sha andoza asosida bizada milliylashtirish osonroq kechmoqda ham kam muddat talab etadi. Shuning uchun asosan hozir ushbu davlatlar bilan tajriba almashinuv va hamkorlik keng ko'lamda yo'lga qo'yilgan. Estoniya va Koreya davlatlaridan hozir bizada mutaxassislar albatta bu seminarda qatnashyapti. Ularda joriy qilingan yutuqlarga nazar soladigan bo'lsak, ularda asosan uje elektron davlat xizmatlarini taqdim etishda nafaqat fuqarolar qaysidir masalan ixtisoslashtirilgan muassasaga borib xizmatdan foydalanishi, balki masofada va nafaqat ikkinchi tomonda qaysidir sun'iy intellekt yordamida xizmat ko'rsatilishi, proaktiv xizmatlarni ko'rsatilishi, xizmat ko'rsatish jarayonini maksimal darajada masofadan onlayn real vaqt rejimida olish imkoniyatlari Janubiy Koreya va Estoniya misollarida ko'rib chiqilyapti. Ushbu mamlakatlarda masalan transport vositasini boshqarishga ruxsatnoma olish yoki fuqarolik holatida dalolatnomasi masalan turmush qurgan yoki farzand ko'rgan va hokazo ushbu holatlarni tasdiqlash kabi xizmatlar, masalan emlanganlik haqida sertifikat olish. Ushbu xizmat bizda ham o'zi mana joriy qilingan 2 yil bo'lyapti. Shunga o'xshagan xizmatlarni o'rganib, ular erishgan yutuqlar asosida eng kam xarajat va eng kam vaqt talab qiladigan eng optimal yechimlarni ishlab chiqqan holda bizda ham shu xizmatlarni asta-sekin bosqichma-bosqich joriy qilishga qaratilgan e'tibor. Korean and Uzbekistan e-government cooperation center. Koreya elektron hukumat tizimi raqamlashgan xizmat turlarini taqdim etishda bir necha yillik tajribaga ega. Ayni damda ushbu tajribani O'zbekiston bilan baham ko'rayotganimizdan xursandmiz. Hozirda ikki davlat o'rtasida digital innovatsiyalarni elektron hukumatga joriy etishni yanada kengaytirish masalalarini ko'rib chiqyapmiz. Hamkorlikning yangi nuqtalarini topishimizga ishonamiz. Hozirda biz Koreya elektron hukumat tizimidagi biznes va fuqaro kollaboratsiyasi haqida taqdimot qilyapmiz. Bu raqamlashtirilgan xizmatlarni taqdim etishdagi muammolarni hal etish kabi muhim masalalarga qaratilgan. O'ylaymanki, ushbu tajriba O'zbekiston hukumati uchun ham ahamiyatga ega bo'ladi. ICTV haftaligiga keladigan bo'lsak, yuqori saviyada tashkil etilgan. O'zbekistonning elektron hukumat tizimi rivojlanishiga katta ahamiyat qaratayotgani va aynan shu yo'nalishda Janubiy Koreya bilan hamkorlik qilayotgani quvontiradi.